Kuz. Osmonda quyosh iliq, ammo endi u yozdagidek qizdirmaydi. U shunchaki tabiatni kuzatadi, go'yo endi dam ol degandek. Daraxtlar oltin libos kiygan, barglar esa shamolda asta raqsga tushadi. Havo tiniq, ammo yurakda biroz sog'inch, biroz tinchlik. Yo'llar jim, lekin hayot davom etmoqda. Mashinalar birin-ketin o'tadi. Har biri o'z manziliga shoshilmoqda. G'ildiraklar ostida to'kilgan barglar mayin ovoz chiqaradi. Bu ovoz tabiatning kuyi, hayotning ritmida eshitiladi. Quyosh ufq ortiga cho'kar ekan, osmon to'q sariq, binafsha rangga burkanadi. Kuz, sen jim. Shh. Lekin har narsada sening ovozing bor. Yo'llarda, shamolda, odamlarning ko'zida. Sen hayotni tinch ohangda eslatadigan falsafasan.